2007 yıl Guinness'in rekordlar kitobida eng ko'p odam o'ldirgan o'rgimchak sahifasi paydo bo'ldi. Bunga esa ko'rayotganingiz Braziliya o'rgimchak sabab bo'ldi. O'rgimchaklarning qariyb barcha turi insonlar uchun xavfli sanaladi. Kipling o'rgimchagi bundan mustasno albatta. Ularni bugungi kungacha minglab turlari aniqlangan bo'lib, o'rgimchaklar yer yuzida insonlardan oldin paydo bo'lgani fanda isbotlangan. Eng zaharlisi va insonlarning eng ko'p o'limiga sabab bo'luvchisi u Braziliya banan o'rgimchagidir. Uning zahri inson organizmiga tushganidan daqiqa sayin kishi umri kamayib boradi. Dastlab nafas qisishi va bo'g'ilish, keyin esa o'lim. Lekin tez tibbiy yordam ko'rsatilsa, oldini olish mumkin. Quvonarlisi shuki, yer yuzidagi eng zaharli o'rgimchak zahriga qarshi dori vositasi bor. O'rgimchaklarning ushbu turi 2001 yilda aniqlangan bo'lib, u Janubiy Amerika va Braziliyada ko'plab uchraydi. Birgina 2007 yilning o'zida 18 kishi hayotiga zomin bo'lgan Braziliya o'rgimchagi ilmiy tilda Pxaneutria nomi bilan ataladi. 2012 yil ma'lumotlarga qaraganda, Pxaneutrianing 8 turi fanga ma'lum bo'lib, ular Markaziy Amerikada ham uchraydi. So'nggi 5 yil ichida ushbu kichkina qotillardan Janubiy Amerikaning o'zida 39 kishi jabrlangan. Ularning aksariyat qismi tibbiy yordam tufayli tirik qolgan bo'lsa-da, zahar izi dahshatli ko'rinish hosil qilgan. Ko'rinishining yoqimsizligi, yomonligidan afsuski o'rgimchaklardan aziyat chekkanlarning barchasini suratlarini e'tiboringizga havola etolmaymiz.